otlardan hujumlar. Hamdamov to'p kulguradi. Hamdamov orqaga yaxshi imkoniyat, zarba. Oh, qanday chiroyli gol! Jamshid Iskandarovni. Ajoyib zarba. Chiroyli kombinatsiya. Hammasi himoya chizig'idan boshlandi. Qani endi iloji bor mana shu himoya chizig'idan vaziyatni ko'rsatishni. Jamshid Iskandarov. Chap oyoqda zarba berasizmi? Skela oyog'ida ham albatta yaxshi o'ynadi. Asl ko'rib turibdi, orqaga to'pni qoldirdi. Va Iskandarovning ajoyib zarbasi. Hattoki to'p darvozaga to'p tegdi. Ya'ni bu hujumda, bu golda ko'pchilik bo'lib ishtirokli gol. Jamshid Iskandarov. Uzatma juda ham mukammal. Gol chiqdi. Darvozabon albatta ulgurmadi. 3-1. Yetkazib berdi. Qanday chiroyli zarba. Bir nechta futbolchidan chap oyoqda tepilyapti. Mana shu to'p. Qanday chiroyli zarba. Jamshid Iskandarov. Deb e'lon qilindi.